Mana bu hosili, mana. Mana. Mana mana bu hosil, mana. Ko'rinyaptimi, mana? Mana hosil. Mana. Hozir. Mana bu hosili, mana. Mana hosil, mana. Mana. Shularni сортировка qilinadi-da, olib qolinadi shular. Mana hozir mana boshidan boshlaydigan bo'lsa, mana bu yerda. Mana bu kichkina, mana bu kichkina kurtakni tushirib yuboraman, mana. Mana bunda ham bor ekan. Mana bunda, mana bu ikkinchisida ham bor ekan. Mana bu kichkina bo'lgani uchun mana buni qoldiryapman, buni olib tashlayapman, mana. Mana bunga o'tdim. Mana bundan bay olmayman, chunki o'zi kam ekan betlar. Mana bunga keldim, mana bunga. Hozir bunda hozir bitta o'zi ekan, mana bu bitta bayi olaman, mana. Mana bu keyingisiga o'tdim. Mana bunda ham hosil bor, mana. Mana bu kichkinalarni olib tashlayman, mana bularni, mana. Bitta bay ham olaman, mana. Yana surilyapman yana mana bunisiga, mana. Bu yerda hozir mana bitta kichkina, lekin uzumi bor. Lekin mana bunda ham bor sherigida. O'shaning uchun mana bunisini olib tashlayapman bittasini. Mana. Mana. Olib tashladim, bitta bay oldim. Keyingisiga o'tdim, mana. Mana bunga o'tsam, mana buni ham uzumi bor-da, mana bu yerda. Lekin mana bu yerda tagida kichkinasi ham bor, mana uni olib tashlayapman, mana bu. Mana. Oldimda, mana bitta bayni olaman, mana kichkina, mana shu bayni, mana. Bo'ldi. Mana shunaqa ko'rib chiqish kerak hozir shuni.